tez okilin pidirge havlap kaldı sızsız yok yok Jasmin boldu gibi baramakta az az kaldı. Güdem güzel bu kitapta aynı kısa bizi kışlak şuna kadar öyle kutuşaptı hakimiye maladiyet ancandı ulunardı hakimiyatıge vapşi top tozalik güzellik yaltır yıltırkladı ama yok. Sadı babanın bolası kesal bu kaldı ciddi ağırıp kaldı. Жасмин красавица, приезжай в Анталию. Мой первый выход из России, вот сейчас полечу в Россию, в России документы сделаю, первый выход у меня будет в Анталию и в Стамбул. Анталию и Стамбул будет первый выход. Питерге боросерсизмы. Енді боросерсизмы, нема деген ол? Паспорт изге аял деп язды мы? Конечно, я же женщина. Мен комиссиялы алып деген маны узым была. Документларына келген маны кем? Полностью. Чырчыкка хам келин, хоп болады. Чырчыкка хам келин маны. Маша көріапты, Маша и Медведь. Маша и Медведьті просмотрды мәй бұнақ көп екенсім, сады папаларысы көріш әркенді, тұм мей? Литаптан кеч кеча. Молодец, сізні тақдит қылышмай аптым ой. Мұхаббатым сан, келі қасым көт шуалелік, келі қасым көт шуалелік, шынақа. Сен менің ұшалмаз арзуларымсан. Бір ұмар хамрахым азапларымсан. Yurakka yazgan armon xatimsan muhabbatimsan sen meni tark etmas shirin hayolim javobi topilmas mangu savolim qo'llarim yetmagan parizodimsan muhabbatimsan. Qachon kelasiz Samarqandga? Voy, boraman. Skvar deylar, u yoqqa kelasiz, bu yoqqa kelasiz. Men sizlarga nima? Yuraveraman, deydim. Ish qilish kerak. Tekin tomoq olgan mumkin emas. Pulchilik, tirikchilik deganlardek. Boraman, vaqtim bo'lganda. Assalom. Amizqsing endi, assalom. Qarindoshlaringiz bilan uchrashdingizmi? Yo'q, meni qarindoshlarim o'lib, Sadafdan boshqa hech kimim qolmabdi. Hammasi o'lib qolishibdi. Xohlashmasa ham men bilan ko'rishishdi. O'lib ketsin. Samarqanddan salomlar. Samarqandga salom. Я не вижу причину, чтобы к вам кто-то относился плохо. Ну да, да, никакого причины. Я же люблю свою родину. Что, любить это плохо, что ли? Я свою менталитет люблю. Я свои блюда люблю, узбекистанские. Я люблю свой город. Почему? Любить нельзя, что ли? Просто то, что я транссексуалка? Нет, конечно. Я люблю Узбекистан. Что поделаешь? Я, на самом деле, хоть транс, я патриот. Я люблю свои блюда. Я люблю свою... Ням-ням-ням-ням-ням. Мы куда пас себе. Никто не запрещает же просто любить. Ташкент Хайрик Келас, Юнисабадке. Алмалах, Айбекке барят одик бомады, этой квартире окмады. Юнисабадке. Yosh bola bilan qiynalmaysiz, men qiynalmayapman, sadoq qiynalib ketdi bechara. Meni deb bechara 6 kundan beri sarsonu sargardon, u yoqqa yuguramiz, bolnitsaga yuguramiz. Ha, aytib o'tay. Andijonni hokimiga katta rahmat. Gorbolnitsa этот, как? Nima edi? Oblastnoy bolnitsaga Malika Mannapovaga katta rahmat. Kanizopaga katta rahmat. Blagodaryo shu odamlarga. Sadopopaga katta rahmat. Ukasiga katta rahmat. Shular blagodaryo shu odamlarga. Meni ishlarim hammasi oldinga o'tib. Dukur-dukur-dukur-dukur qilib yugurib ishlarim bitib, hammasi joy-joyida bo'lib ketyapman.
Малика Манапова, такая королевская женщина, такая красивая. Не могла сам переживать, килип. Килма переживать, синга хамасы якши булады. Мен узим ёрдам бираман синга. Деп ёрдам биршты. Хамас гузалликта. Özbekistan pasportu. Ha, pasportun stoldagilarga ham kattadan katta rahmat. O olib kirishib, yordam berishib, hamma yo'g'imni qilib berib, hurmat bilan, izzat bilan kutib olishib, go'zallikda hammasiga yordam berishdi. Mazza qilib ketyapman. Opalarimdan kutgan mehrni boshqa odamlardan to'plab yuribman. Jasur O'zbekiston qaysi salonda, qaysi salonga kelasiz? Qayerdan bilaman? Ha, men Toshkentni bilaman. Hoppa, skvorar ekansiz-da. Qayerdan bilaman qaysi salonga boraman? Qayerda tikitiraman? Qayerda chapur-chupur qilaman? Bilmayman-ku hali. Ko'timam dash sezmayapti hali. Endi borib, ko'rib bilaman-da, qayerda tikitiraman, qayerda salonga boraman, qayerda kipri qildiraman, men bilmasam. Rustam Xo'ja Usmonovga ham katta rahmat. Rustam Xo'ja Usmonov juda ham katta yordamlar berdi menga. Kvartira yoqa yordam berdi, hamma yoqqa yordam berdi. Kattakon rahmat o'rtog'imga, molodets. Zajgalkani qaytardimkin? Yoshim bo'lavera shu zajgalka menda, ne? Topdim. Topdim. Rayhonni qo'shig'ini aytib bering dedi. Nima edi? Esman chiqib qo. Azob. Voy. Koydu mu? Çıdap bulmaydı. Aramadılar. Vay. Boldu, boldu. Boldu, boldu. Çiçorin, çiçorin bırakın can. Sizge mümkün. Ana, ana, kate. Çiçivarin. Kate pırstavlar. Çiçin, ha çiçin küçanin. Fatırat var yine Jesus diye. 92. yıl mısınız? Yo, ben karıma, ben 84. yıl mı? Ben karı alvastı, 38 kere yapmam. Azabdan man, senden kalgan dil yara. Dil yara, dil yara, dil yara. Tarixing durming asrlar ichra pinxon o'zbegim. Senga tengdosh pomiru oqsoch tiyonshon o'zbegim. O'tdilar sho'rlik boshingdan o'ynatib shamshirlarin. Necha qon, necha sulton, necha minxon o'zbegim. Go'zalligini ko'rsanglar, pagoda. Bilasizlarmi, sami interesno. Meni oshqozonim yaxshi ishlamasdi. Ovqat yesam hazm bo'lish qiyin edi. Qiylanardim. Ovqat hazm bo'lishidan qiylanardim. Yutalardım chastdan, qo'shiqam ayta olmasdim, yutalib qolardim. O'zbekistonga kelgandan beri oshqozonim go'zallikda ishlayapti. Hazm bo'lish effektlari go'zallikda hazm bo'lyapti. Bu yerda hamma yo'g'imiz, потому что quyoshda pishgan, hamma yo'g'imiz o'zimizniki, tugun sochinchilik, o'shuncha go'zallikda hamma yo'g'i, hamma yo'g'im tuzalib ketdi, yutallarim hammasi. Yula. Toshkentga kelganingizda ko'rishsak bo'ladimi? Ko'rishib qolarmiz, bu gap yo'q. Necha yil bo'ldi bormaganingizga? 15 yil bo'ldi shunaqa bo'ldi. Тебя будут арестовать в Ташкенте. Тошогинга арестовать кладами, да, убоёт? Тошогинга мы. Минус бифтонды сива ман. Тошогинга арестовать кладами. Севганым чум ма? Кеганым чум ма? Мол миса? Гюзэк? Мен нақан, сен гёкшам нақан ниш клеп, амам сатеп бана гамбяқы кевалып. Адапли ахлақли қыз болып, балая қарап юруп бан. Мол? Гюзэк? Tomi ketgan dalba yo'q.
yuragim ah meni yuragim